Haj mavsumi boshlanguncha umra safariga borib kelib olamiz deyotgan do'stlar, bu videoda o'tkazib yubormasdan oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz. Avvalambor, assalomu alaykum, bizlarni ijtimoiy tarmoqda kuzatib turgan hoji ota, hoji onalar, salomatmisizlar? Aprel oyi, ya'ni 20 apreldan keyin 30 aprelgacha reyslar to'xtatiladi, ya'ni oxirgi reys 30 aprelda uchadi. Shu 10 kun davomidagi reyslar sizlarga hozir e'lon qilamiz, ya'ni 7 ta, 8 ta reyslarimiz bor. Vodiydan ham, Toshkentdan ham reyslarimiz mavjud, ya'ni haj mavsumi tozalash boshlanguncha sizlar borib kelib olish imkoniyatiga egasizlar, do'stlar. Xo'p, reyslarimiz, ya'ni Toshkentdan uchyapti va Namangan, Farg'ona va Samarqanddan ham reyslarimiz uchyapti, do'stlar. Lekin reyslar tez to'lib qolayotgani inobatga olgan holatda telefon qilib qolsalaring, reyslar to'lib qolgan bo'lishi ham mumkin. Ya'ni hozirda bor reyslarimizni sizlarga e'lon qilamiz. Hozir 22, xo'p, 22 aprel sanasida Farg'ona Jidda yo'nalishida reysimiz bor, ya'ni 23, 24 ga Namangandan ham reysimiz bor, 24 ga Samarqanddan ham reysimiz bor. Undan tashqari 22, 23, 24, 25, 26, 27, ya'ni 30, xo'p, 30 aprel sanasigacha Toshkentdan kunda reyslarimiz mavjud, do'stlar. Narxi qiziqtirayotgan bo'lsa, narxi 1180 dollar, ya'ni Toshkent Madina, Toshkent Jidda, Namangan Jidda va undan tashqari Farg'ona Jidda, Samarqand Jidda reyslarimiz mavjud, do'stlar. Bemalol ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqinglar, do'stlar. Inshaalloh bemalol o'zlaring xohlagan savollaringga javob olishinglar mumkin. Narxi 1180 dollar. Bu narxni ichiga nimalar kiradi, do'stlar? Haram yaqin гостиница, ya'ni 2-2,5 kilometr masofani egallaydi. 24 soat avtobus xizmati bor. Ya'ni Makkadagi, xo'p, гостиница mizni masofasi, endi Madina shahridagi гостиница mizni masofasi 300-400 metr masofani egallaydi. Unda avtobus qo'yilmagan. Ya'ni masofasi yaqinligi uchun bemalol Masjidul Nabaviyga piyoda kirib chiqish imkoniyatiga ega bo'lasizlar, do'stlar. Undan tashqari 3 mahal milliy taomlarda, o'zimizni milliy taomda issiq ovqatlar sizlarga doimiy ellikboshlarimiz yetkazib turishadi. Ya'ni O'zbekistondan borgan повар larimiz 3 mahal milliy taomlarda issiq ovqatlar sizlarga qilib berib turishadi, do'stlar. Ekranda ko'rinib turgan nomerlarga aloqaga chiqinglar, o'zlaring xohlagan savollarga javob olishinglar mumkin. Videoga bir dona layk bosib qo'yinglar. Kanalimizda mehmon bo'lsalaring, подписка tugmasini ham bosib qo'yishni esdan chiqarmanglar, do'stlar. Narxi 1180 dollar. Bemalol Telegram, WhatsApp orqali ham aloqaga chiqish imkoniyatiga egasizlar, do'stlar. Bundan keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringni ehtiyot qilinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.